Bugun qalam ochish bo'yicha dunyo rekordini urishga harakat qilaman. Ha, qalam ochish bo'yicha jahon chempionati ham bor ekan va bu ro'yxatda O'zbekiston bayrog'i ham bo'lishini xoladim. Hali rekord aynan nechiligini tekshirib ko'rmadim va hozir birinchi urinishda yasindirishga harakat qilaman. Ketdim. 1 2 3 Mami yelib ketdi, jinichi ekan. Albatta, boshida treningovkalar qilib oldim. 10 ta har xil ochqichlar va ochish usullarini sinab oldim va mamindan eng tez ochdim va hozir esa qani endi qimmatroq qalamni ochib ko'raman. Ketdi. Ah, qo'lim kuch qolmayapti uje. Oxiri treningovkalardan keyin rekord turish uchun eng qulay usulni topdim va bo'ldi, men chempion qanaqa qilib qilganini tushun oldim va hozir oyog'imga mamna qilib qisib olaman va 10 ta qalam ochish bo'yicha rekordni buzishga tayyorman. 1 2 3 boshlayman. Shu tarzda birin-ketin 3 4 to'xtamayman. 5 ta, 6 7 ko'pda kuch talab qilar ekan menga. 8 9 bilagim og'rib ketdi, og'ri. Hech qachon bunaqa og'ritdi bo'lamadi. Terlab ketdim, bori. Va 10-chi qalamni 15 minut 37 sekundda ochdim. Dunyoning rekordi urildimi yoki yo'q? Ketdi, tekshiramiz. Bo'ldi, mana hozir dunyo rekordini tekshiradigan saytga kirdik va hozir ko'ramiz, birinchi o'rin 2 minut 3 sekund. Qanaqa bo'lishi bo'lishi mumkin? Qara, men 15 minutim nechinchi o'ringa tushgan ekan? 15-chi o'rinni olgan ekanman, demayman. Dunyoda 8.1 milliard odamdan 15-chi o'rinman. Bu degani 0,0001% kiraman. Всё. Mafiyamiz elitada.